Hey yo, salom dostlar, sizler bilan Mega Shox kanalı. Dostlar, bugünkü video roligimiz noodatiy bo'ladi, çünkü bugünkü video roligimizda sizlerge qanday qilib GTA Vice City'de cheat kodlarını o'rnatishni o'rgatib o'taman, yani ko'rsatib o'taman, aniqroq qilib aytganda. Agarda kimgadir mana shu kodlar kerak bo'lsa, mana video ostida opisaniyada yoki bo'lmasam bizning Telegram kanalimizda qoldirib o'taman azizlar. O'ta bemalol yuklab olishingiz mumkin. U yerda barcha kodlar mavjud. Qonunda azizlar, video roligimizni boshlashdan oldin video ostiga tushib bir dona like tugmasi hamda kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Qonunda azizlar, video roligimizni boshlaymiz. Xo'sh do'stlar, mana video roligimizni ham boshlab oldik. Endi sizlarga hozir cheat kodlar deganimda qanaqa ma'noda tushunasizlar? Cheat kodlar, ya'ni cheat o'rnatish, ya'ni o'yinni buzish kodlari bor, mavjud. E'tibor bergan bo'lsangizlar, ko'p video roliklarimda ishlatganman men bu narsani. Hozir sizlarga endi men o'zim bilgan cheat kodlarni sizlarga o'rgatib o'taman. Bitta birma-bir, bitta-bitta ko'rsatib o'taman akalar. Xo'sh, hozir men o'zim bilganlarni aytaman akalar. Qolgan parollari, ya'ni podrobniy qolganlari, men bilmaganlarim ham bor. Ularni ham video ostida opisaniyada yoki bo'lmasam aytib o'tganimdek, Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Qonunda azizlar, birinchi kodimizga o'tsak, ya'ni deylik, hozir bir kishi bilan mushlashamiz, jonimiz ketganda qanday to'ldirish mumkin? Birinchi usul. Mana uramiz akalar, bizani urdi o'zi mana. Canımız ketdi o'sha akalar. Hozir mana kelar, yana uradi bu. Urdi. Yana urdi. Вот mana. Endi militsiya kelgan joyini qaranglar akalar. Endi qochmasa. Endi militsiyani kelgani ortiqchada akalar. Jonim kamaygani yetardi o'zi. Oqdi akalar, uspet qilmay qoldim. Nechi hozir endi u ko'rsataman akalar sizlarga. Hozir militsiya kelib qoldi. Shu militsiya ham kelmay tursa bo'lmaydimi? Hozir kim bilan urushamiz? Mana opoq. O'xti akalar, mana mashina o'zi bosib ketdi, mana jon kamaydi. Shu opoq bilan urush qilmoqchi edim. Nu akalar, qaranglar, hozir 93% jonim bor. Buni qanday to'ldiramiz? Birinchi usul. Yozamiz. Aspirine. Вот mana akalar. Chet o'rnatildi, o'zi 100% bo'ldi. Yana bir narsani aytib o'tay akalar, agarda yozishlaringiz mumkin, bu narsani hamma biladi-yu, nima keragi bor deb. Endi nu bilmaganlar uchun akalar bu, bilganlar uchun emas, bilmaganlar uchun. Bilmaganlar uchun chiqardim akalar buni. Men bilganlar uchun emas. Yozishlaringiz mumkin, misol uchun buni bilmagan odam yo'q, hamma biladi, unaqa bunaqa. Xullas akalar, qanday qabul qilasizlar? Buni so'yin, menga qizig'i yo'q, to'g'risini aytsam. Menga eng qizig'i akalar, biroz bo'lsa ham shu foydasi tegsin deyapman, shu bilmagan insonlar uchun foydali bo'lsin degan niyatda ushbu video rolikni chiqarishga qaror qildim. Xo'sh akalar, sizlarga birinchi kodni o'rgatdim, jon to'ldirish. Endi ikkinchi kodga o'tamiz. Ikkinchi kodimiz qanaqa bo'ladi? Ikkinchi kodimiz akalar, mashinani suvda suzdiramiz akalar hozir. Hozir misol uchun olib qochamiz mashinani. Oddiylik mana. Hozir dengizga boramiz akalar. Вот mana bu yerdan borsak ham bo'ladi. Mana akalar, hozir biz dengiz oldiga qarab ketyapmiz. Вот mana akalar, уже deyarli dengizga keldik. Вот akalar, mana dengiz oldiga keldik. Mana dengiz oldida o'tiramiz akalar hozir. Buni hozir primoy haydasam suvga cho'kadi akalar bu. O'shaning uchun mana e'tibor beringlar, mashinaning baloni suvda tegib turibdi o'zi. Lekin mashinaning baloni suzgani yo'q. Hozir endi buning uchun biz quyidagi parolni teramiz, ya'ni kodni. CAVICE. Вот akalar, mana. E'tibor berib qaranglar o'zi mana. Balonlar suvga chiqdi. Mana ikkinchi cheat kodimiz ishladi akalar o'zi. Nima deydi? Aktivlashtirildi. İkinci parolimiz ishlayapti akalar. Вот mana. Xohlasanglar mana shu turishga ketaverib, yo'ldagi, misol uchun deylik, yo'lda bironta yarim qayiq yoki kema chiqib qolishi mumkin.
Ot mana bitta chiqda kela. Shu qayiqlarga minib olish imkonini beradi bu. Oxdi. Ot mana kela. Bu sal pastroq ekan, orqasidan min bo'larmikan? Qarochi buni iloji bor kela, mana shu orqasidan chiqsa bo'ladi. Bu sal balandroq ekan kela. Nu kichkinaroq qayiqlar ham bor bu yerda. Bemalol ustiga chiqarib minib olishimiz mumkin. Oq bularga chiqib olmayman. Mashinaning podyomi ham past ekan, shuni ham hisobga olamiz. Xo'sh, mana ikkinchi parolimiz ham ish berdi, mana hozir qaraymiz. Ot akala mana. Mana ki. İkinci parolimiz ish berdi akala. Endi 3-chi parolga o'tsak, 3-chi parol qanaqa bo'ladi mana? Mashinadan tushamiz. Xo'sh, 3-chi parolimiz akala, mashinani tez yurg'azish paroli bu. Ya'ni nima deydi? Tezligini oshirish akala bu. Mashinaga o'tiramiz. O'tirganimizdan so'ng klaviaturamizdan on speed. Ya'ni tezlik qo'shilsin degani. E'tibor bergan bo'lsanglar, ko'p nimalarda qurilmalarda on off yozilgan bo'ladi. Mana shu on yozamizda keyin speed yozamiz, ya'ni tezlik ma'nosini tushuntiradi bu. Mana kela. Tezlikni ko'ryapsizlar, vobshe juda tez bo'lib qoldi bu mashinamiz. O'xta akala mana. Vobshe tezlik katta bo'ladi akala bu. Tanklarda ham bemalol yuqori tezlikda harakatlansa bo'ladi mana. O'xta mana akala. Ko'rib turibsizlar, juda ham tez, o'ta tez. Juda ham emas, o'ta tez akala bu. Mashina tez portlab ketishi ham mumkin bu holatda, to'g'risini aytsam. Bu holatda haydamagan ma'qul. Sirasi tushamiz o'zi. Nafaqat mashinada bu harakatlanishi, o'yinda o'zi nimasi o'zgaradi. Tezligi buni qanday o'chirish mumkin akala? Sizlarga oson yo'lni o'rgataman hozir. Mana hozir mamda joyga boramiz. Deylik, mana bunaqa betonkalar bo'ladi, ya'ni mashinani ustidan yurg'izib bo'ladigan. Hozir mana. Mana akala ko'rib turibsizlar. Betonkalar bor. Ko'rdinglar? Endi qaranglar akalar, mana bu yerda ham to'g'ridan betonka bor. Mana mashina hech qanaqa katta yerganim yo'q. Hozir qaranglar endi mana. Hozir mana bu yerdan uchiraman men. Vot. Akalar mana mashina uchta, to'rtta balon oyoqdan yerdan uzildi. Vot. Mana akalar, yana o'z holiga qaytdi, ko'rdinglarmi? Chet o'zi o'chdi akalar. Ya'ni o'sha har doimgidek sekin harakatlanmoqda mashinamiz. Bu ikkinchi parolimiz yo'q, 3-chi parolimiz edi akalar. Anaki. Parol o'chdi o'zi. Anaki. Mana akalar, yurish ham o'zgardi. Ko'rdinglarmi? Vot mana ikkinchi parolimiz, 3-chi parolimiz ham ish berdi. Keyin akalar, yana bitta parolimiz bor. Misol uchun sizlarga ko'rsataman. Mototsiklni oldin ko'taramiz akalar. Mana. Vot akalar mana. Buni qanday qilish mumkin deb o'ylaysizlar akalar? Buni qilish yo'li juda oson. Ya'ni olti tugmasini bosamiz, olti. O'xta akalar, mana bu mototsikl tushib ketishi ham mumkin. Suvning ichiga tushib ketdi bo'ldi o'zi. Endi akalar, keyingi parolga o'tsak, keyingi chetimizga, keyingi chetimizda vazifasi mana misol uchun deylik, qurolimiz yo'q hozir mana. Sichqonchani roligini aylantirsak, hech qanaqangi qurol yo'q. Endi hozir biz bunga nima o'rnatamiz? Chet o'rnatamiz, ya'ni qurollar. Yozamiz T, H, U, G, H. Mana ki T Tugus Tols. Mana oruzhniye xitrost, ya'ni nima deydi? Oruzhniye qurol ishga tushdi akalar mana. Mana ki qo'lida nimasi bor? Beta mana. Misol uchun portlatadigan shisha, kim pistolet, ya'ni avtomat, kalashnik, mana snayper ham bor akalar. Bemalol mana yaqin qilib ochish mumkin. Misol uchun beta bilan o'qtay akalar, bosib ketishi ham mumkin.
Mana bunaqa yangi holatlar yuzaga keladi akalar. Keyin davom etamiz. Birinchi bu qurollarni chiqaradigan parolimiz edi. Endi ikkinchisiga o'tsak. Nutter Tolls. Вот mana akalar. Mana endi bunda bolgarka bor akalar. Вообще kuchli kuchli qurollar bor. Mana ki. MK xush ko'ruvchi uchun. Вот ana akalar. Okey bo'lmasa mana mashinani balon teshamiz desam ya da militsiya bor ekan akalar qochmasa bo'lmaydi. Ushlab bo'lsa. Hozir buni ham o'rgataman akalar militsiyadan qochishni ham. Ye, ye, ye. Tog'a o'zidan ketmang. Hozir akalar. Вот akala mana qochdik. 3 ta narushini akala. Qochgan. Buni qanday o'chiramiz akala qaranglar. Bu yerda hozir L A V M A L O N. Вот akala mana narushini o'chdi o'zi. Buni ham hozir sizlarga yozib qoldiraman. Mana kompyuter bilan akala men montajda qo'yaman. Mana shu yerga chiqishini boyaki parolni. Hamma parollar yozilib boriladi. 2 gün qaranglar akalar, hozir jon kamaydi, endi yana yozib olamiz. Aspirine. Вот mana. Jonimiz yana 100% har doimgidek. Mana mashina kelyapti akalar. O, militsiya ko'rmay qoldilar akalar. Ko'rib qolganda edi hozir mana. Militsiya tutib olgan bo'lardi bizni. Вот akalar mana. Qochyaptimi shular? Ha to'g'ri. Ye, aka. Siz bizga quit qilmang akajon. Вот mana. Вот mana akalar. 3 ta narushini nechta kerak? Hozir buni ham portladi akalar. Mana aka. Portladi uzi bu ham mana. Dahshat qurollar bor akalar mana shunda. Shunda. Mana chotki ishlaydi akalar, hamma kodlari aktiv. Вот mana akalar, samolyotni portlatib bo'lsa kerak. Вот mana akalar. Ух ты, акела, мана, самолетом ехать. Ух ты, акела, улыб қолды. Мана, кейінгі паролдем өргеттім. Нотер толыс, тұғы соз. Бұл құролланы паролы еді, акела. Екегенге паролымыз, яна қайсы бір қолы. Суда-суда дегенді айттым. Джон толдыргішті айттым, яна. Шені қалағанге паролы бар еді. Ha akala, eng kerakli parollardan biri bu. Esdan chiqib ta aytish hozir mana sizlarga tank tushirishni o'rgataman. Panzer. Вот mana akala. Bemalol tankchani minib akala, o'tgan video ko'rgan bo'lsanglar, tank chiqargandim men. Mana caps lockni bossanglar akala, missiya bajaramiz, ya'ni o'g'rilarni, nima deydi, ayg'oqchilarni qo'lga olamiz. Mana tank yurgan vaqtda 10 speed tez qilib ko'ramiz akalar mana. Tezligi vaqti o'zgaradi. Ko'rib turganimizdek yuqori tezlikda harakatlanadi akalar. Yurmaysizlar agar sudralib yurishni istamasanglar mana. O'g'rini tezroq tutishga imkon beradi bu. Вот mana. Bittasini tutdik akalar. Endi hozir keyingisiga o'tamiz. Qochinglar jiyanlar. Chota kuchliroq. Qolganlarga nisbatan kuchliroqmi deyman akalar bu. Shiftni bosamiz signal chaladi. Qochinglar. O'lgilaringiz kelgan bo'lmasa qochinglar akalar. Qoch jiyan. O'lging kelmagan bo'lsa agar. O'q de mana yomon yomon o'xshayapti akalar bu juda ham xitros deydimi nima deydi? Kuchli o'g'riga o'xshayapti. Qochishini ko'ryapsizlarmi buni?
O'zi biz qayerga keldik, u qayer ketib qoldi o'zi. Birdaniga. Qochishni qaranglar akalar, vashim bekorga ko'p vaqt bermaydi bu. Kuchliroq bo'lsa ko'proq vaqt beradi-da bu. O'xti. Davay, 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 davay. Ha, akalar. Biz yetib olamiz. Uramiz akalar borib. Qochishini qaranglar. Yomon qochadi akalar bu. Buni aniq portlatib yubormasanglar akalar, bu tutish juda qiyin. Qaroch akalar. Mana shunaqa parollar bor buni. Shuning bilan bugungi video roligimizda tugatamiz akalar hozir. Nimaga boraylik-da? Qoch. Ishlab olmasin. Qoch. Jiyan qoch. Qochmasangiz ushlab oladi bular. O'xti akalar, ikkita nima ishlatib qo'yamiz. Hozir o'chiramiz buni. L A V M A L O N. O'ta akalar bo'ldi mana. Bemalol yursak bo'ladi endi akalar. Endi hozir biz uyga boramiz. Qoch. To'nga. Давай, давай, давай. Avtosaxraneniyaga bormasa akalar o'lib ketamiz hozir. Sirazi. Ochiq. Tika bu, tika bu. Вот mana. Keldik adashmasam. Вот mana. To'xtadik, endi ichkariga kiramiz. Xo'sh, kirishdan oldin hozir sizlar bilan xayrlashib qo'ysak akalar, agarda bugungi video roligimiz sizlarga oz bo'lsa-da foydasi tegib bir qanaqangidir bir videodan nima deydi, o'zlaringizga kerak bo'lgan kodlarni olgan bo'lsanglar, men juda ham xursandman, ya'ni video sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Albatta, video roligimiz yoqqan bo'lsa, video ostiga tushib bir dona like tugmasi hamda kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yishni unutmang azizlar. Nasib kelgusi video roliklarimiz bundan-da qiziq, bundan-da zo'r bo'ladigan umiddaman. Faqat sizlardan like va comment hamda poddeshka qilib akalar, qo'llab-quvvatlab kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ldi, shuni o'zi bizga kifoya yetadi. Shundan keyin biz akalar chotki-chotki videolar chiqarishda davom etamiz. Hozir men bilgan parollarni kiritdim akalar, ya'ni o'zim bilgan chetlarni ishlatdim. Qolganlar akalar hali aytib o'tganimizda Telegram kanalimizda bor. Ekigan kanalimizdan so'ng opisaniyada ham qoldiraman. Sizlar bilan har doimgidek Mega Shox kanali bo'ldi do'stlar. Kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling azizlar. Xayr.